Jurnalistikaga o'zi maktab chog'imda kirib kelganman desam hech mubolag'a bo'lmaydi, chunki o'sha maktabning turli tadbirlari deysizmi, bayramlari deysizmi, yoki qanaqadir bir quvnoqlar o'tganlarmi deysizmi, ana shularda qatnashardim. Hech esimdan chiqmaydi, ustozim alifbe bayramda boshlovchilik qilasan deb menga 8 varaq matn yozib berganlar va u matnni o'zlashtirishim juda ham qiyin bo'lgan. Sahnaga chiqib o'sha alifbe bayramni tugatganimizdan so'ng u yerda o'sha maktab direktori o'rinbosari kelib yelkamdan ushlab, qara, 8 varaq narsani juda ham chiroyli yetkazib berding va uni orasida tadbirlarda ham ishtirok etding, ham qo'shiq aytding degan narsani aytib va kelajakda seni jurnalistikada ko'ryapmiz degan gap aytishgan. To'g'ri, o'shanda unchalik e'tibor qaratmaganman, lekin o'sha telekanallarda o'zimni tengqurlarim, tengdoshlarim chiqib, o'sha bolajon ko'rsatuvlar, ya'ni boshqa bir ko'rsatuvlarni olib borayotganda juda ham qiziqish boshlangan va o'sha maktab direktori o'rinbosari qaysidir ma'noda haq ekanligiga amin bo'lganman. Nima uchun? Chunki men ham mana shu sohada o'zimni sinab ko'rsammikan degan qiziqish bo'lgan va faqat qiziqish bo'lavergan. Keyin maktabni barcha tadbirlarda, o'sha 9-sinfgacha bo'lgan tadbirlarda hammasida ishtirok etganimdan so'ng kollejda o'qishni boshlaganman. Kollejda o'qish jarayonida ham o'sha boshlovchilik qilardim, turli tadbirlar tashkil etardim o'zim va sekin-asta mana shunaqa jurnalistikaga qiziqish boshlandi. Vaqt o'tdi, kollejni tugatganimdan so'ng shunaqa imkoniyat bor, ya'ni telekanalda e'lon qilinyapti. Yosh jurnalistikaga qiziqqan yoshlarni telekanalga taklif qilamiz va bevosita o'zlaringni sinab, mahoratlaringni oshirishlaring mumkin degan e'lonni eshitib qoldim. Zudlik bilan o'sha telekanalga borganman va borganimda u yerda o'sha 1 yillik sinov asosida faoliyat olib borishimni aytishgan. Telekanalda bevosita ovoz rejissurasi, montaj rejissurasi, dizayn sohalarini mukammal egallaganman. Bu qaysidir ma'noda kerak edi. Oradan 1 yil o'tgandan so'ng u yerda bir ustozimiz aytgan, biz tonggi dastur boshlayapmiz, tonggi dasturning ichiga bir sahifa qilib bera olasanmi? Va albatta bir hafta davomida yurib 2 daqiqa-yu 23 soniyalik kichkinagina internet xabarlari degan reportajcha tayyorlaganman va bu efir sahnasiga olib chiqilgan. Shundan so'ng o'sha efirga chiqqanimdan keyin men bilasizmi, efirga chiqdim, bo'ldi, natija kutishni boshladim. Ko'chaga chiqardim, odamlar meni taniyaptimi? Qarindoshlarimga telefon qilardim, meni ko'rdilaringmi? Mana shunaqa jarayonlar o'tgan. Shundan keyin sahifalar tayyorlash ketma-ket tayyorlangan, oxiri o'sha soatlik dasturlar meniki bo'lgan va undan so'ng bir xalqaro tashkilot mana shu Farg'onani o'zida yoshlar studiyasi yana bir tashkil etilgani va bu orqali o'sha bizning chiqishlarimiz butun dunyo bo'yicha taqdim etilishi haqida aytib o'tishdi. Men birinchi kunda borganimdayoq bevosita ana shu manzilda o'zim reportaj tayyorlaganman va boshlovchilik qilganman. Zudlik bilan u efir sahnasiga chiqib ketgan. Efir sahnasiga chiqib, o'sha vaqtda 127 ta mamlakat tomosha qilar ekan. Xalqaro telekanalda men chiqish qilganman va chiqish qilganimda o'sha dastavval assalomu alaykum hurmatli yoshlar, bizni tomosha qilyapsizmi degan bir savol bilan chiqqanman. Shundan so'ng biz har gal o'zimizni o'sha natijalarimizni kutardik, chunki har gal dasturlarimizning oxiriga biz o'zimizning elektron manzilimizni qo'yib ketardik. Bilasizmi, o'sha xalqaro maydonda ilk chiqishimdanoq o'sha elektron pochtamizni qo'yib qo'yganimizdanoq biz elektron pochtamizni tekshirishni boshlardik. Nima bo'ldi? Kimlardan javob kelyapti? Kimlardan natija kelyapti? Yo'q. Shunda ham natija kelmasdi. Oradan misol uchun 1 yil o'tib biz o'sha efir chiqaverganmiz va orada bizga pochtamizni tekshirmay ham qo'yganmiz, lekin ana shu jarayonda bizda Qozog'iston, Qirg'iziston, yana bir nechta o'sha mamlakatlardan bizga elektron pochtamizga xatlar kelgan va biz sizlarni kuzatyapmiz, biz sizlarni muxlisingizmiz va O'zbekiston haqida mana bunaqa narsalarni ko'rsatinglar, O'zbekiston haqida mana bunaqa narsalar, ularda qiziqish bo'lgan ko'rib biz ham bevosita turli mahsulotlarni efir sahnasiga olib chiqa oladigan bo'ldik. Oradan yillar o'tdi, ko'rib turdingiz, mana hozir qariyb 24 yildan buyon mana shu media sohasidaman. Undan tashqari o'sha xalqaro maydonlarda malaka oshirdim, tajriba oshirdim. Germaniyani ZDF telekanalida, RD telekanalida, Alex telekanalida qadrdon yoshlarimiz bilan juda ham ko'p ishlaganmiz. Shu bilan bir qatorda men o'sha Germaniyadagi Humboldt universitetini maxsus kurslarda o'qiganman. U yerda meni muloqot psixologiyasiga o'qitishganda dastavval nima uchun meni muloqot psixologiyasiga o'qitishdi? Chunki men jurnalistman, menga muloqot psixologiyasi nima uchun kerak degan jahl bilan men Germaniyaga ketganman. Lekin borib Germaniyada bevosita o'sha darslarni 4 para dars o'tganimdan keyin va tushundimki, bu menga juda ham kerak. Ya'ni o'sha muloqotning psixologiyasi men uchun juda ham zarur.
So'ngra o'sha My5 telekanaliga taklif bo'ldi. My5 telekanalida o'zimizni ko'rsatishni boshladik va loyihamiz keyin Sevimli telekanaliga o'tdi. Sevimli telekanalida Zamon informatsion dasturi bo'lib, u yerda biz tanqidiy, tahliliy materiallarni bevosita efir sahnasiga olib chiqadigan bo'ldik. Chunki endi agar Oltin qalam haqida aytadigan bo'lsangiz, men o'sha sohaga ilk kirib kelganimda 4 yil bo'lgandan so'ng Oltin qalam e'lon qilingan. Va ana shundan beri hujjat topshirib kelaman. Ya'ni bu degani 20 yildan buyon men o'sha Oltin qalam milliy mukofotiga hujjat topshirib ko'raman. O'rtada aytaman, endi bu xalqarodagi chiqishlarimni balkim taqdim etsam, xalqarodagi materiallar efirga ularga o'sha o'tib qolardi. Xalqaro maydonga chiqqan materiallarimizni ham taqdim etdik. Yo'q. Nasib, mana 20-marotaba topshirganimizdan so'ng bevosita bordim, o'tirdim. Qaysidir ma'noda ishonmayapman. Oltin qalam menga nasib etadimi? Oltin qalam tadbiri oxirlab boryapti va yuragim orqaga tortib ketyapti. Men ismim e'lon qilinmayapti. Qachon e'lon qilinadi ismim? Keyin oxiri Ahror Ziyodov, Ruxsor telekanali jurnalisti va birinchi o'rin deb bo'lgandan keyin ko'nglim xotirjam bo'ldi, keyin sahnaga yugurishni boshladim. Va sahnaga yugurib ketish jarayonida bilasizmi nimalar esga tushdi? O'sha yoshlikdagi qiziqishlarimiz, qaysidir bir reportajlar jarayonidagi qiyinchiliklarimiz, qaysidir eshikni qoqqanimizda o'sha eshiklar ochilmagani va qaysidir bir rahbarlardan tanbeh eshitganimiz va qaysidir insonlar bizni ustimizdan qaysidir bir tashkilotlarga yozib bergani va uni bartaraf etish uchun hujjatlar topshirganlarimiz hammasi ko'zimizdan o'tdi va bevosita mukofotni olib tashqariga chiqqanimda ham va yo'lga ketyapman va hozir aytaman, men mana bunaqa intervyu beraman. Ya'ni bu meni 20-bor orzuyim degan intervyu beraman deb bevosita o'sha sahnadan chiqib ketyapman. Mana shu narsani aytib o'tdim va ko'plab o'sha telekanallar bevosita intervyu olganda ham hammasiga mana shu so'zni aytdim. Kechirasiz, men bu yil 20-bor hujjat topshirdim va 20-sida men bugun mukofotlandim. 20-sida men birinchi o'rinni qo'lga kiritdim degan gapni aytdim. Xushxabarni mendan avval ustozlarim kutgan. Habibaxon Yunusova kutayotganlar va xushxabarni birinchi bo'lib suratga tushib ularga jo'natdim. Chunki onam ham, boshqalar ham bilishmayotgan edi. Ustozimga jo'natganimdan keyin ustozim 2 soatlarcha javob bermadilar. Lekin 2 soatgacha men o'sha onamga e'lon qildim, buvimga e'lon qildim. Ularni tabriklashyapti. Va bilasizmi, Oltin qalamni qo'lga kiritishim bilanoq bir ko'plab odamlar qo'ng'iroq qilishni boshladi. Bilmadim ular qayerdan bu informatsiyalarni olgan, qayerdan bu ma'lumotlarni olgan. Tabriklarni ketidan tabriklar qabul qilishni boshladi. Lekin 2 soatdan keyin ustozim telefon qildilar. Men kutgan edim, ishongan edim olishingizga degan gapni aytdilar va o'sha yerda duo qildilar. Endi Oltin qalamni qo'lga kiritgandan keyin meni zimmamda katta mas'uliyatlar turibdi. Ya'ni mamlakat imijini oshiradigan bundan-da zo'r yaxshi materiallarni, ya'ni 152 tadan zo'r materiallarni men xalqaro maydonga berishim kerak degan o'zimga vazifa qilib qo'ydim. Tomoshabin ana shu 7 daqiqalik reportajni yoki 2 daqiqalik 31 soniyalik reportajni tomosha qiladi. Meni ijodimga shunchaki qarsak chalib, ha mana shu yerda boplabdi yoki mana bu yerda xato qilibdi degan gapni aytadi, xolos. Uni zamirida qanchalik mashaqqat borligini hech kim bilmaydi. Mashaqqat nimadan iborat? Kerak bo'lsa mas'ulni soatlab kutishimizga to'g'ri keladi. Tanqidiy, tahliliy reportajlarni efir sahnasiga olib chiqib, efirdan ketgandan so'ng bizni nima desam bo'ladi, yuragimiz sal o'z o'rniga tushadi. Chunki efir sahnasiga olib chiqib olishni o'zi bir mashaqqat. Siz reportajni yaxlit tayyorlab berganingizdan so'ng badiiy kengashga berish, badiiy kengashning 7tasi bittasi yo'q deydigan bo'lsa, efir sahnasiga o'tmaslik, mana shunaqa jarayonlar bo'ladi. Mana shunaqa mashaqqatlar bo'ladi. Bugun sohaga kirib keladigan yoshlar avvalo ana shu sohani sevib kelish kerak. Agarda u sohani sevmaydigan bo'lsa, shunchaki daromadi uchun qaraydigan bo'lsa, demak u sohani sevmagan, u daromadini sevgan. Ustozimning bitta gaplari bor, faoliyating jarayonida pul dema, mablag' dema. Agar mablag' deydigan bo'lsang, sohani dema. Agar sohani deydigan bo'lsang, sohani sevadigan bo'lsang, sohani ardaqlaydigan bo'lsang, pul kuni kelib seni orqangdan o'zi yugurib yuradi degan narsani gapirishgandi. It odamni chilasa, bu qiziq informatsiya emas. Agar odam itni tishlasa, bu qiziq informatsiya. Va mana shunaqa informatsiyalarni yetkazish va odamlarga mana shunaqa qiziq informatsiyalar topish kerak. Bugungi yoshlarimiz o'zini aqliga buyruq berish kerak. Men jurnalist bo'lishim kerak. Men eng mashhur jurnalist bo'lishim kerak degan narsani bilish kerak.